Ularni sindirishni boshladik. Bo'lmasam, mana bu narsani sindiramiz. Mana bu narsani ham sindiramiz. Yaxshi, mana buni ham sindiramiz. Mana buni ham sindiramiz. Mana buni ham sindiramiz. Biz diyorum. Res, yaxshi, yaxshi. Bolalar, bu ikkinchi qism bo'lishi mumkin, ikkinchi qism bo'lmasa ham mumkin. Agar ikkinchi qism bo'lsa, 2 deb yozib qo'yinglar kommentga. Birinchi qism birinchi, chunki men hozir videoni bilmasdan tugatib qo'ydim. Videoni qo'shamanmi, bir-biriga qo'shmaymanmi bilmadim. Chunki men biroz erinchoqroqman. Тем более qo'shimchalarim ko'p bolalar. Meni ham tushuninglar, meni ham shunaqa gazetda odatim bor. Bo'lmasam goddamn bro, bolalar gapirib turinglar, men shum qo'yapsiz hech qayerda. Baland baland gapirib, мужики, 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 мужики. Давай, ba'zan buzib tashlaysiz, ey. Buzib Mana shular bu ham hamma joyni sindirib tashlanglar, tamom. Tamom, dabdala qilinglar. Kelgandan keyin ular ko'rsinda, bo'ldi, biz bu yoqqa qaytib kelmaymiz desin. Tushunyapsizlarmi? Ustilarni ham buzib tashlayveraylik. Hamma joyni buzinglar. Вообще, TNT yo'qmi hech kimda? TNT bo'lgan TNTlar portlashadi tamom bazasini. Bazasiga aytuvdim bularni. Bular biz yonimizga davlat qurishimi? Demak, biz ularni bazasini buzib tashlaymiz. Man zirani oldim aytdi, zirani? Zirani kim oldi? Men oldim, men. Yaxshi. Yexe, bular sehrgarmi deyman, fizikaga tupurib qo'yishgan. To'g'ri, lekin Minecraftda mumkin, lekin bu serverga yana kim kirgan bo'lishi mumkin? Bu serverga yana qaysi garmaslar kirib, bu binoni qurgan? O'zimizni serverdan bularni hammasini chiqarib tashlash kerak. Так, так, так. Mana bu joyni buzamiz. Kirka bor. Menda. Oshi, sen, menda oshi кирка bormi? Do'stga ber. Yo'q, endi bittada beraymi shuni? Shuni ham malol ko'rmadi-da. Tamam, sandiqlar olinglar, sandiqlar, sandiqlar ichida nimadirlar nima bo'lar. Bo'lmasa ham hech nima qilmaydi, просто odamimiz qoladi. Sandiqlarni yuvib olib, uni qilamiz, qo'yamiz. Bitta qo'y, buzma, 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 buzma buni. Buzma. Qochdi chiqani. Sizlar devor buzib turinglar, hozir men bu yoqda bir ko'ray chiqani. Так, так, так. Bu qaysi yog'ochdan ishlangan? Gold. Bu qimmatbaho anavi yog'och. Senga o'xshagan negr rostdan qilingan daraxtdan. Negroid daraxti. Tushunyapsanmi? Negroid daraxtlar. Xafa bo'ldim, men ketdim uyga. O'zlaring qurib olinglar. Ha, bo'pti, bo'pti, sen negroid emassan. Sen negroid emassan. Sen kichik, faqat yaxshi, zo'r, zo'r, zo'r negroidsan. Bo'pti, negrobachchasan sen, bo'pti. Endi xafa bo'lmadingmi, Gold? Nima dedingiz? Negr bachcha. Yo'q, yo'q. Qishloqi, yaxshimisan? Men seni yomon ko'raman. Basharingga oyog'im nima yerda kavlab qo'yding, ahmoq qishloqi, chumo, garang. Qayerga yo'qolib qoldingiz, baron? E? Nima bola bo'ladi bu yerda? Yo'q, xudo. Gold, sen bu yoqqa qanday kelding? Sen bu yoqqa qanday kelding, Gold? Gold qanisan? Eh, men bo'lib qoldim-u, hozir ular menga tuzoq tayyorlab ketdi atayin. Bular men kelishimni bilgan. Qanday men yaramas? Ular Sizga emas. Yaramas, sizga emas. Gold yaramas. Bu senga emas. Urus senga emas. Qalqoning menda emas. Oye, bo'ljam Gold. Repchi. Да, reperlar, reperlar. Reklamaga chiqaverasizlar. Да, kimga rep kerak bo'lsa reklamaga chiqaverasizlar. Nomer 94lik 955 nyam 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 nyam. Tushungan bo'lsalar tushuninglar. Mana o'tiramiz. Telefonda Gold o'tiradi. Да, telefon Gold o'tiradi. Gold nyam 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 rol anasi. Qaranglar, bo'pti. Bo'lmasam uni joyi yo'q qildik, a? Bo'lmasam bu yoqqa kelinglar, bu yoqqa kelinglar, bu yoqqa kelinglar, hamma bu yoqqa kelinglar, bu yoqqa kelinglar. Ya, boshida yo'q qildik. Endi bu yoqqa kelinglar, zonamizni qilamiz. Hamma mana yoqqa kelsin, hamma mana yoqqa kelsin, tez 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 tez. Qaranglar, zonamizni o'ynaymiz. Kim yutadigan bo'lsa mana shu yoqqa chiqib, mana bunaqasidan o'ynay beradi, mana bunaqasidan qilib, mana bunaqasi tushunyapsizlarmi? Mana bunaqasidan qilib, keyin mana bunaqasidan qilib chut o'ynay beradi. Tayyormisizlar? Давай, qani? Zon, zon, ziki. Sen yutqazing, chiq, давай, chiq. Давай. Давай, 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 давай. Давай, boshla. Qilichingni oldi, o'ynay ber. Hozir to'xtaydi. O'tirib mana bunaqasi o'ynaydi, mana bunaqasidan qilib, mana sakrab, nyam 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 qilib o'yna. Давай, ha, sen. Ha, молодец. Ha, молодец. Давай, давай. O'yna, o'yna, ha, молодец. Bo'ldi, qoch endi, sen emas endi. Endi Baron kel, birga bir o'ynaymiz. Gold, qara. Qara, bu yoqqa kel. Qoch, qoch, sen qoch, sen qoch, qara. Zon, zon, ziki. Yaxshi, mazza qildingmi, Gold? O'yna endi. Давай, o'yna. Lo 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 lo. To'xta, men qo'shiq aytaman. Men qo'shiq aytaman. Qara. Osmonda uchar qushlardan Gold og'ir hammasidan. Semiz Goldligim bilamiz. Качка emas, semiz u. Negroid golbachcha, sariqbachcha, itbachcha. Mazza qilib o'ynaydi. Gold garang, goldbachcha. Oye! Oye! Sem o'ynar o'rtada. Baron qo'shiq aytib hammani urar качка bo'p. Качка, качка, Gold asli качка. Baron super, asli Baron super. Так, bo'lmasam bolalar, videoni tugatamiz, bo'lmasa to'xtanglar. Ey. Bo'ldi, to'xtanglar, qaranglar, mana kelamiz. Endi men o'ynab beraman, qaranglar, ketdi. Keyin pastga tur, men nima qilaman, qaranglar, ketdi ana. Bir bilan urushma, bir bilan urushma. Urushma o'zi hamma tugatmay qilaman kelingni. Qaranglar mana. Baron качка, baron качка, so'ylar menga ланочка, ланочка, la лавочка, lavashiydi man качка, man качка, man качка, antushka, mantushka, qo'shiq aytay sanushka, valushka, narushka. Bu qo'shiq pazientlarga ishlasalar ham bo'ladi. Ishlatmasanglar bittar bo'linglar. Gold garang, sem chumo, asli gold качка emas. Gold garang, gold chumo, gold asli качка emas. Sachka emas, качка emas, качка, качка, качка emas. Gold o'ldir, gold, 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 gold. Gold o'ldir, gold o'ldir. Gold vahshiy. Gold, gold vahshiy deb yozib qo'yar, gold vahshiy, vahshiy deb. Voy, maraz, ikkalamizni ham o'ldirdi. Bolalar, bo'lmasam hozir so'nggi gaplarni aytib qo'ymoqchimiz. Bo'lmasa bolalar, keyingi video nima haqida bo'lsin? Voy, tiqilib qoldim, qisilib qoldim, qochinglar. Eshikni och, men chiqib ketishim kerak. To'xta, gold. Bolalar, keyingi video nima haqida bo'lsin? Albatta yozib qo'yinglar, kommentariyga Gold vahshiy deb yozib qo'yinglar. Gold albatta vahshiy, chunki Gold asli крыса bolalar. Bolalar, keyingi video nima haqida bo'lsa, hammamizni videoga yozib qo'yinglar. Keyingi videoda albatta chiqadi, faqat keyingi video 100 laykdan chiqadi. Bu menimcha ikkita qism bor, ikkita qism bilan ko'ringlar. Ikkinchi va birinchi qism ham juda ham qiziqarli bo'lgan. Ko'rganlar bo'lsa, qani ko'rganlar armonda, ko'rmaganlar darmonda. Qani ketdi.